ijtimoiy tarmoqda bir so'zingiz tarqalib ketdi-da. Uying yoqmadimi? Almashtir. Do'sting yoqmadimi? Almashtir. Turmush o'rtog'ing, ering yoqmadimi? Almashtir. Juda muhokamalarga sabab bo'ldi bu so'zingiz. Shunda turmush o'rtog'ingiz yoqmasa almashtirsa, erkagi ham ayoli yoqmasa almashtirsa, qaysi kayfiyatda gapirdingiz? Chunki auditoriyangiz ayollar. Turmush o'rtog'ingiz yoqmadimi? Almashtir deb oddiy gapirib o'tib ketdingiz. Nima demoqchi bo'ldingiz o'sha paytda? Meni bitta fikrim bitta vaziyatga javob bermaydi. Bitta gapga gapirsam, keyinroq qarash kerak. Ya'ni har bitta savolga to'g'ridan to'g'ri gap gapirmayman. Bitta masalan, eringiz yoqmadimi, almashtiring deb misol mazmunida aytgan bo'lishim mumkin, lekin buni men vaziyatga nisbatan namuna, to'g'ridan to'g'ri erga nisbatan aytilgan fikr emas. Lekin shunday bo'lsa ham men buni qilgan bo'lardim. Chunki men vaziyatga nisbatan aytaman, oilaviy vaziyatmi bu, trenerga nisbatan aytilayotgan vaziyatmi, ma'lum bir shart-sharoitga nisbatan aytilayotgan vaziyatmi bu, nimadir vaziyat sizga yoqmayaptimi, demak buni sevgiga almashtiring. Har bitta so'zi hozir insoniyatga bitta sizga yoqimlimi, sizga yoqimlimi deydigan bo'lsa men qachon erkin gapiraman. Ularga shu qism qiziq bo'ldiki, shu qismi tarqatishdi. Katta retritte temasida auditoriyadagi o'quvchilarda bo'layotgan jarayon. O'sha paytda holatingiz yoqmasa, sevgiga aylantiring. Bo'lmasa, kuting.